siz obunachilar mana sizlarga. Echkilar necha puldan ekan tog'a? Uloqlar necha puldan ekan? Qaysi biri? 500 dan. 500 dan. Buni ko'rganlaringiz? Aziz obunachilar 500 ming so'mdan uloqlarimiz ko'rib borishlaringiz mumkin. Bozor necha pul berdi ularga? Qaburg'aning. Shunda ham shu gap. Bozor necha puldan pul beryapti? Qaysiga? 450 savdo bo'lib beraman. Buni 800 yotirman. Ha, kattasini 800 yotiribsiz. Ha. Rahmat ko'rib borishlaringiz mumkin aziz obunachilar. Necha puldan ekan aka bu uloqchilar? Qanchadan berasiz? Ha, siz ayting qani? 300 dan. 300 dan. Onasichi? Ha? Onasi 750. Onasi 750. Marhamat, ana ko'rib borishlaringiz mumkin aziz obunachilar. Nasib bo'libsizmi? Aziz obunachilar, mana keyingi uloq narxlariga yetib keling. Necha pul ekan tog'a? Necha pul ekan? 700 ming. Bozor necha pul berdi bunga? Bozorni har qanaqa pul beribdi. Har qandaymi? Azobnachilar ko'rib borishlaringiz mumkin. Azobnachilar sizlarga ona bola qo'ylarni ham yoritib o'tamiz. Marhamat ko'rib borishlaringiz mumkin. Necha puldan ekan aka bular? 1 million 400 deyapti. 1 million 400? Bozor necha pul so'rayapti? Bozor har xil. Necha? 1 million 200. 1 million 200? Azobnachilar mana 1 million 200 ming so'mga ona bola qo'ylarni marhamat ko'rib borishlaringiz mumkin. 1 million 200 ming so'mga bermayaptilar akamiz. 1 million 250 ga bo'lsa berib qo'yaradilar. Marhamat ko'rib borishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana sizlarga keyingi qo'ylarni ko'rsatib o'tamiz. Necha pul ekan aka bu? 2 million. 2 million? Aziz obunachilar, ko'rib borishlaringiz mumkin. 2 million so'm. Ulog'icha? 300 ming so'm. Marhamat ko'rib borishlaringiz. 1 million 300 ming. 1 million 300 mingdanmi? Bozor necha pul so'rayapti? 1 million. 1 milliondan 2 millionga. Bozorimiz ancha pastlangan aziz obunachilar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Buxoro viloyati Jondor tumani yakshanba mol bozoridan. Chislak kunlarida bugun 7 noyabr. Necha pul ekan aka bu? 850. 850 ming so'm. Mana aziz obunachilar ko'rib borishlaringiz mumkin. Bozor necha pul berdi bunga? Bozor necha pul so'rayapti? 750 so'rayotgan ekan aziz obunachilar. Marhamat ko'rib borishlaringiz mumkin. Shu yilki qo'chqor barralar. Aziz obunachilar, mana 500 ming so'mga olingan varianti. Aziz obunachilar, mana ko'rib borishlaringiz mumkin. Necha puldan ekan aka bular? Unisi 350, onabachani 750 deyapti. Onabacha 750, unisi 450. Mana bunisi. Ha, bu 450. 350, marhamat ko'rib borishlaringiz mumkin. Yo'q, YouTube'ga. Necha pul ekan aka bu? 600 ming. Bozor necha pul so'radi? 150 ming. Bu necha pul ekan qo'y? 14 dedim o'g'iz aka. 14. Bozor necha pul so'rayapti? 12. Aziz obunachilar, mana 1 million 200, 1 million 100 so'rab o'tirgan ekanlar. Bozorimiz ancha tushgan bu hafta narxlarga keladigan bo'lsak, bu o'z qo'yimizni 1 million 200, 1 million 300 deb turibdilar. Marhamat, mana ko'rib borishlaringiz mumkin, anchagina katta qo'ylardan. Aziz obunachilar, mana sizlarga ko'rsatib o'tishda davom etamiz qo'y narxlarini. Necha puldan ekan aka qo'ylar? 600 dan. Mana bozor necha puldan pul berdi? 450 500. Bozorimiz ancha tushgan. Marhamat ko'rib borishlaringiz mumkin aziz obunachilar. Aziz obunachilar, mana sarkalarni, bichilgan sarkalarni ko'rib borishlaringiz mumkin. 2 million 400 ming so'mga akamiz sotib oldilar. Marhamat. Mana ko'rib borishlaringiz mumkin. Bular necha puldan ekan? Bu ham shu narx. 2 million 400 dan. Ana restoran Ana sarkalarni ko'rib borishlaringiz mumkin. 2 million 400 ming. Mana ko'rib borishlaringiz mumkin. 2 million 400 ming so'mdan ekan katta sarkalarimiz. Assalomu alaykum. Necha pul ekan aka qo'ylar? Qorasi? 1 million. Oqchi? 700 dan. Ikkalasi 700, bu 1 million 100. Ha, 1 million 402 ikkalasi, ha? Marhamat, mana ko'rib borishlaringiz mumkin aziz obunachilar. Bozorimiz ancha tushgan. Aziz obunachilar, mana 1.5 million bo'lsa beraman deb o'tiribdilar qazoq barrani. Akamiz 1 million 300 ming so'm savdo qilyaptilar anchagina gavdali qo'ylardan. Modami erkakmi bu? Erkak, qo'chqorlardan ekan. Marhamat, ko'rib borishlaringiz mumkin. Mana orqa tarafdan ham ko'rinishi sizlarga. Yigirma
Kilit köp mü ne? Burada da iman var. Ne demek lan ya? Salamu aleyküm, ne çıplana gene kadın? Ben iki dansı seyredeyim. Başka lan. Hayır, Azabın açılama hakkı var. Hamad körü borçlarız mümkün. 1 milyon 200 bin sevimden de bitirgen ekeller hakemez. Bozor ne çıplı süre tutuplar ne? Ömberden. 1 milyon 100 den süre bitirgen eken. Hani körü borçlarız mümkün. Azabın açılama hakkı körü borçlarız mümkün. Jondor mol bozordan kengi koy. Optimal narxlarni sizlarga ko'rsatib boramiz. Marhamat. 1 milyon 200 bin dediniz ha? 1 milyon 200 bin so'mdan so'ralib o'tiribdi qo'ylar. Bu qo'yiz ha? Qachonga tug'ish niyati bularni? Yanvar. Kechki ekan-da. Kechki ekan mana ko'rib borishlaringiz mumkin. Bozor necha pul so'rayapti? 1 milyon. Siz necha pul bo'lsa berasiz? 11 dan bo'lsa berasiz. Telefon raqamingizni ayting. 93lik 473 25 02. Mana shu telefon raqamlarga telefon qilib yurasizlar aziz obunachilar. Marhamat, qiziqqanlar bo'lsa. 1 million 900 ga olingan varianti mana aziz obunachilar ko'rib borishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar ko'rib borishlaringiz mumkin. 1 million 800 ming so'mdan bug'iz qo'ylarimiz. Bozor necha pul so'rayapti bularni? 15-16, 1.5, 1 milyon 600 lira bitirgen eken narxını. Merhamet, kızık kallar için telefon rakamlarını olu veriyoruz. Telefon rakamıyız? 93'lik? 1.43? 0.96, bana merhamet. Şu rakamlarla telefon kılıyor asla kızık kallar böylese. Ne için bulan eken eken bulan? 750'den? Mana azobnachilar 750 ming so'mdan arzon variantda hamyon bo'lib qo'ylarimizni ko'rishlaringiz mumkin. Bozor necha pul qilyapti bularni? Bozor 750dan bermang, 800 deyapti. Ha, 8. Qiziqqanlar uchun marhamat, o'z telefon raqamlarini olib berishimiz mumkin. Telefon raqamingizni ayting. 93lik 148 48 56. Mana shu raqamlarga telefon qilib yurasizlar aziz obunachilar, hamyon bo'lib qo'ylarimiz. Bug'izmi bular? Bug'iz ekan, juda zo'r. Keyingi yillarda bolasini shu narxlarga sotasizlar, onasi sizlarga tekinga qoladi aziz obunachilar. Marhamat, bizlarni kuzatishda davom eting. Aziz obunachilar, mana tug'adigan oldini emchak qilib kelgan qo'ylarimizdan. Bozor necha pul so'rayapti bularni? 1 milliondan bermadilar. 1 milliondan optimga bermadilar. Mana aziz obunachilar, ko'rib borishlaringiz mumkin. Tug'adiganlar. Telefon raqamingiz? 94lik 096 1981. Mana shu raqamlarga telefon qilib yurasizlar aziz obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa. Ikki tug'adigan? Bormi? Ikki tug'adiganlari ham bor ekan. Qachonga tug'adi endi bular? Shu oy oxiri? Dekabr, yanvar. Marhamat, mana qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib yurasizlar shu raqamlarga. 1 milyon 200 mingdan. Marhamat, ko'rib borishlaringiz mumkin aziz obunachilar, qo'chqorlarni. Bozor necha pul beryapti bularga? 11dan so'radilar. 11dan so'radilar, bermadingizlar. Mana mana kechki bozorda sizlarga ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Necha puldan so'g'a bularni? Necha pul? 1.5dan. Mana aziz obunachilar, kechki bozorda bozor oxiri necha pul beryapti? Necha pul qilyaptilar? 12. 1 milyon 200 ming so'mdan bozor oxirida so'rab o'tiribdilar, akamiz bermayaptilar. Qazo qibaralarini ko'rib borishlaringiz mumkin, marhamat. Necha pul bo'lyapti u kabi? 2 million 100 edi. 2 million 100? Hattagina ozgina qimmatligi bor, lekin qo'chqor barra ekan. Marhamat, ko'ring. Bozor necha pul so'rayapti? 17. 1 milyon 700 ming so'm bozor pul beribdi. Akamiz bermadilar. Marhamat, ko'rib borishlaringiz mumkin aziz obunachilar. Obunachilar, mana sizlarga olingan variantlarni yanada ko'rsatishda davom etamiz. Necha puldan olingizlar aka bularni? 1 milyon 100dan olingan qo'ylari va qo'chqorlarda. Mana mana shu qassoblarimiz olingan. Barakasini bersin aka. Aziz obunachilar, mana sizlarga gigant qazo qibaralarini ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, ko'rib borishlaringiz mumkin. Necha pul bo'ladi aka bular?
Neç pıldı hocam bula? 1 milyon 800. 1 milyon 800. 1 milyon 800 bin sömden eken az obnaçlı. Bozor neç pıldı soru yaptı? Bozor 1 milyon 300 bin sömden. 1 milyon 300 bin sömden bozor soru ötürgen ekenle. Beyrim abdüla marhamat görüp borçlarız mümkün. Az obnaçlı bana marhamat görüp borçlarız mümkün. Gigant kıç korbarıla. Neç pıldan da yapsak ha bulanı? 3 milyondan. 3 milyondan. Bozor neç pıldan pul verdi? 2 milyon 200 2 yarım milyon geçe pul verilgen eken ha? Bu satılgan variantı mı? Neç pul bu? 2 milyon 100 gemana bu katta koç korbarlarımız satılgan eken bana bularga 2 milyon 200 2 yarım milyon narh verip takamız bermaptıla marhamat körü borçlarız haması bokmaga tayyor ette yangi ilge söyledigen koç korbarlarla marhamat körü borçlarız mümkün az obunaçıla bana sizlerge ulog narhlarını kürsatı boramız neç pul eken toko? 700. Bozor neç pildan pul yaptı? 650. 650 mingdan sura götürgen ekenler. Körüp borçlarız mümkün aziz obunachilar. Ana aziz obunachilar sizlarga ulug' narxlarini ko'rsatib o'tamiz. 450 ming so'mdan narxlari ekan. Marhamat ko'rib borishlaringiz mumkin. Bozor neç pildan qildi? 380. Mana aziz obunachilar ko'rib borishlaringiz mumkin. 380 ming so'mdan qilingan. Aziz obunachilar mana sizlarga bugun sotilgan va qaytgan boqmaga tayyor ona bola qo'ylar echkilarni siyomkalarini qildik. Marhamat videoyimizni kuzatib borishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar podpiska tugmasini bosib like bosishni unutmaysizlar degan umidda biz. Marhamat keyingi videolarda ko'rishguncha videoyimizda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolamiz. O'z fikr mulohalaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.